Assalomu alaykum qadrli bizni kuzatib turgan aziz tomoshabinlar. Bu so'nggi videomizda biz Yozyovon tumani, ya'ni Farg'ona viloyati Yozyovon tumani haqida gaplashamiz. Videomiz yoqayotgan bo'lsa, like tugmachasini, kanalimiz yoqayotgan bo'lsa esa obuna tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Biz boshladik. Yozyovon tumani maydoni 410 km²dan iborat. Aholi soni esa 120 ming kishidan ko'proqdir. Ushbu ma'lumotni biz Farg'ona viloyati Yozyovon tumani hokimligining rasmiy saytidan oldik. Farg'ona viloyati Yozyovon tumanida 72 tashabbuskorlar tomonidan taklif qilingan. Ularning 71 tasi ovoz berish uchun tasdiqlangan. Atiga bitta tashabbus rad etildi. 11 tashabbus esa g'olib deb topildi. Yozyovon tumanida birinchi o'rinda g'olib deb topilgan tashabbus to'plagan ovozlar soni 2429 tani tashkil qilmoqda. 11-o'rinda, ya'ni so'nggi o'rinda g'olib deb topilgan tashabbusda 758 ta ovoz mavjud. Yozyovon tumanida yo'nalishlar kesimida g'oliblarni ajratib chiqdik. Ichki yo'llarni ta'minlash yo'nalishi bo'yicha 4 ta tashabbus g'olib deb topilgan. Umumta'lim maktablarini ta'minlash yo'nalishi bo'yicha 3 ta tashabbus g'olib deb topilgan. Ko'cha chiroqlarini o'rnatish, qonun hujjatlari bilan belgilangan mezonlar asosida qo'yilgan tashabbuslar, sog'liqni saqlash muassasalarini ta'minlash hamda musiqa va boshqa ta'lim muassasalarini ta'minlash yo'nalishi bo'yicha bittadan tashabbuslar g'olib deb topilgan. Yozyovon tumanida 8 ta tashabbus 1000 tadan oshiq ovoz olgan, 21 ta tashabbus esa bittadan 1000 tagacha ovoz olgan, 42 ta tashabbus esa ovoz olmagan. Yozyovon tumanida g'olib deb topilgan 11 ta tashabbus to'plagan ovozlar soni 11947 tani tashkil qilmoqda. O'rtacha hisobda bitta g'olib tashabbus 1358 ta ovoz olgan bo'lib chiqmoqda. Farg'ona viloyati Yozyovon tumanida kelgusi 2 mavsumda 4 ta mahalla fuqarolar yig'ini ishtirok etishmaydi. Ular ro'yxatini mana ko'rib turibsiz. Yozyovon, Soybo'yi, Yuqori Soybo'yi hamda Bahor mahalla fuqarolar yig'ini kelgusi 2 mavsumda ishtirok etishmaydi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Videomiz yoqqan bo'lsa, like tugmachasini, kanalimiz yoqqan bo'lsa esa obuna tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Yana kelgusi videomizda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'ling.